Akalar, xudo xohlasa, 5 mashinani ko'taryapmiz. Asakadamiz. Akalarimiz Farg'onadan kelishibdi. Juda ham xursand bo'ldik. Xudo xohlasa, bularni ham mashinalarni zo'rlar qilib beramiz. Bitta tomosha qilasizlar. Ketdik. Akalar, Farg'onadan kelgan akamizni mashinalarini qilib berdik. Hozir yurgancha ketyaptilar. Bitta baho beradilar haydab kelib. Yuravering, aka. Bugun servisda qattiq videolar qilyapmiz, odamlarni ancha xursand qilyapmiz, akalar. Videolar o'tkazib yubormanglar, man sizlar uchun foydali videolar qo'yamiz. Jonlaring sog' bo'lsin. Akalar, farg'onalik akamiz yurib keldilar. Hozir o'zlaridan so'raymiz. Aka, mashina qalay bo'ldi? Чётко bo'libdi. Ataylab Farg'onadan keldik va Instagramingizni kuzatib, ko'ngildagidek чётко, xudo xohlasa. Zo'rmi, aka? Zo'r, aka. Ma'qulmi, aka? Ha, zo'r, aka. Tanishlarga ham tavsiya qilamiz, xudo xohlasa. Bo'ldi. Ataylab Farg'onadan kelganingizga, aka, qopladimi shu narsa? Ha, zo'r, aka. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin. Rahmat, aka. Akalar, shunaqa xizmatlar bo'lsa, kelaverasizlar. Buguncha, xudo xohlasa, Andijonda Asakasidamiz. Mashinalarni, Damaslarni rulini yengil qilib, ходовой larni yumshoq qilib beramiz. Jonlaring sog' bo'lsin, bizdan uzoqlashmanglar.